Butun dunyoni tashvishga solgan koronavirus infeksiyasi to'la bartaraf etilgani yo'q, ammo unga qarshi vaksinalar yaratilib, sinovdan o'tkazilmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lum qilishicha, COVAX xalqaro mexanizmi doirasida bugunga qadar qariyb 2 milliard vaksina zaxiraga olindi. COVAX dasturida ishtirok etayotgan 190 mamlakat, shu qatorda O'zbekiston ham 2021 yilning birinchi yarmidayoq vaksina zaxirasidan foydalanish imkoniyatiga ega. Sanitariya epidemiologiya xizmati boshlig'i o'rinbosari Nurmat Otabekovning ma'lum qilishicha, O'zbekiston jahon sog'liqni saqlash tashkiloti COVAX alyansiga 2 million doza vaksina so'rab murojaat qilgan va O'zbekiston arizasi qabul qilingan. Agar qaysidir vaksina jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tasdiqlansa, u bilan birinchi bo'lib kimlar emlanadi? Muxbirimiz Madina Umarova bu haqda so'z yuritadi. Mutaxassislarning aytishicha, vaksina O'zbekistonga olib kelingach, birinchi galda 65 yoshdan oshgan fuqarolar, tibbiyot xodimlari, o'qituvchilar, bolalar bog'chasi tarbiyachilari emlanadi. Ayni paytda esa Virusologiya ilmiy tekshirish instituti tomonidan Xitoyda ishlab chiqarilgan vaksinaning 3-chi klinik sinovlarini o'tkazish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bugungi kunga qadar ko'ngilliklar o'rtasida Xitoy Xalq Respublikasining Ahui Zifi Longkun Biopharmaceutical kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan vaksina bilan 55 nafar shaxs emlanganligi va O'zbekiston Respublikasi ham butun dunyo hamjamiyati bilan hamohang ravishda ketayotganligi yoki bo'lmasa O'zbekiston Respublikasida ham vaksinaning sinov bosqichlari amalga oshirilayotganligi bu barchamiz uchun quvonarli holatdir. Xuddi shuningdek, Xitoy Xalq Respublikasining yana bir vaksinasi bu Sinopharm tomonidan ishlab chiqarilgan vaksina bo'lib, bugungi kunda ushbu vaksinani amaliyotga joriy qilish, 3-chi klinik sinov bosqichlarini o'tkazdirish, ushbu vaksinani respublikamizda mahalliylashtirish bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston Rossiyada ishlab chiqarilgan Sputnik V vaksinasini olishi bilan bog'liq ma'lumotlar keng tarqaldi. Rasmiylarning ma'lum qilishicha, ushbu jarayon Sog'liqni saqlash vazirligi hamda Mehnat vazirligi bilan hamkorlikda olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasiga Rossiya fondlarini to'g'ridan-to'g'ri yo'naltirish jamg'armasi tomonidan Sputnik V vaksinasini o'rganish, uning qay darajada zararsiz ekanligini o'rganish va insonlar o'rtasida ushbu kasallikka qarshi kurash tadbirlarida, ya'ni COVID Sputnik V vaksinasi bilan aholini emlash bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston koronavirusga qarshi kurashish va vaksina sotib olish uchun 3 trillion so'm ajratadi. Bu haqda Moliya vaziri Timur Ishmetov Senat yig'ilishida ma'lum qilgandi. Uning aytishicha, bu sog'liqni saqlash tizimi uchun budjetdan ajratiladigan 4 million so'mning bir qismi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lum qilishicha, donorlarning moliyaviy ko'magi bilan kam va o'rta daromadli 92 mamlakatga kamida 1.3 milliard doza vaksina taqdim etiladi. Dastlabki partiyalar 2021 yilning 1-chi choragida yuborilishi kerak.